O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.5 moddasi 2-chi qismiga ko'ra, transport vositalari haydovchilarining yo'lning qarama-qarshi harakatlanishi mo'ljallangan tomoniga yoki bo'lagiga yo'l harakati qoidalarini buzgan holda chiqishi bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Barcha haydovchilardan yo'llarda belgilangan qoidalarga rioya qilishlarini so'raymiz. O'zingiz va atrofdagilar salomatligini asrang.